20 avgustgacha gilamlarimizni hammasini 50% chegirmaga qo'yib berdik. Bundan tashqari, ishi ko'rsatib turgan gilamimizni kanalimizga like bosib, obuna bo'lib kelsalar, mutlaqo tekin berib Mutlaqo beramiz. Tekin qo'yib beramiz. Ava. Bundan 2 metr, tashqari 3 metrlik gilamimizni mutlaqo tekin qo'yib beracaklar. Bir like'dan bosib tursanglar bo'ldi. Bundan tashqari 3 Davom metre, etamiz. 4 metrda gilamimiz 3 1 million metre, 200 ming so'm, 1 million 300 ming so'm sotilgan, 600 ming so'mga qo'yib beramiz. Teng yarmi. 600 ming so'mdan. Agar like bosib, kommentariy yozib, Muratbekning kanalidan geldim desalar, 580 ming so'mga qo'yib beramiz shu gilamni. 580 ming so'mdan qo'yib beramiz, hurmatli obunachilar. 1 million 200 ming so'mlik gilamlar 600 ming so'mdan qo'yib 3 metre, 5 metr bo'lgan gilamimiz 5 1 million 600 ming so'm sotilgan, 800 ming so'mga qo'yib beramiz. Teng 800 yarmi. ming so'm. Keyin Davom etamiz. qizil xoli kerak desalar, qizil xolimiz 1 million 600 ming so'm, mana 800 ming so'mga qo'yib beramiz. 3 metre, 4 metr. Tutgan gilamlaringiz 50% chegirmada 20 avgustgacha ulgurib qolinglar. Har xil turdagi gilamlarimiz bor. Metraj gilamlarimiz ham 50% chegirmada. 2 million so'm sotilgan gilamimiz 1 million so'mga beramiz shuni. 1 million so'm. Keyin- Bir plan to'shasa yana qaytib berasiz. Bunday svetindan ham bor. Bizani kanalimiz nomidan kelsangizlar mutlaqo sizlarga ishi gilamni chegirmada Parlament sveti. Podarka ham qo'shib beradilar. Yetdi. Bu ham 2 million so'm sotilgan. Teng yarmi 1 million so'mga qo'yib beramiz. Yine teng yarımından ipek gilamimizin orqasi ko'jalini 1 million so'm. 3 kil svetini, 3 kil variantini ko'rsatdik hozir sizlarga. Turkman pejat xolimiz Ava. 3 metre, 4 metr 900 ming so'mga qo'yib beramiz shu 900 gilamimizni. ming so'mdan qo'yib beramiz. Adreslarimiz Roy Center bozor 97 do'konda joylashgan. Bir like bosib yaqinlar yuborib qo'yamiz. Endi shartini to'liq tushuntirib bering shu gilamimizni. Bu gilamimizga kanalimizga like bosib obuna bo'lib keladilar. Ava. Kimni kommentariyasi ko'p like yig'lasa, Ava. shunga mutlaqo tekin berib beramiz. Kommentariya likelasini eng ko'p yig'gan birdan obunachimizga ishi gilamimizni mutlaqo tekin qo'yib beramiz. Shuning uchun aktiv bo'lamiz, yondiramiz. Kommentariyada eng ko'p like yig'gan obunachimizga shu Kommentariyani 21 числа kuni aniqlaymiz. 21 avgust kuni aniqlaymiz. Tamam. Prямо efirda o'tirib aniqlaymiz, xudo xolasa. Like'lar soni bo'yicha bir like'larni bosamiz, 20 avgustgacha ulgurib qoling. Hamma gilamimiz 50% chegirmaga tushgan. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugungi videomizda sizlarga Roy Center bozor 97 do'kondagi aksiya va chegirmalar bilan tanishtirib boramiz. Videomizga bir like'larni bosib yaqinlar ulashib qo'yinglar. Aksiyani zo'ri bo'lib turibdi, 50% chegirmadagi gilamlarimiz 25 avgustgacha. Undan tashqari kommentariya shou ham qo'yib beryapmiz. Uni video davomida tushuntirib o'tamiz. Adresini tushuntirib o'tsak, Roy Center bozorini Gun chiqar darvozasidan kelaversa oxirgi do'kon, yana 97. Bu onam yana bir do'kon bor. 97 shu do'kon. Bu yer bilasizlar, har bozor kuni eskichilar chiqadi, ko'na bozor deysizlar, yana xalq tilida. Mana yana to'g'ringizdan Mustang Sammoka. Bu yo'limiz Urganch Zapchast bozorining orqa tarafidan boradi yo'l. Asa videomizda bir like'larni bosamiz, yaqinlar yuramiz, videomizni boshlaymiz. Kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Videomiz boshlaymiz, bir like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Aksiyani zo'r bo'ladi bu Roy Center bozor 97 do'kondan Kamronbek tushuntirib beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Ay, Muratbek. yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog' yaxshimi? Xudo xolasa bu aksiyani necha qo'yib beramiz xalqqa? Xudo xolasa bugun 50% aksiyamizni qo'yib berjakmiz. Shu har doim kuni 50% skidka Hava, bo'ladi. xalq hazzasin, xalqa bo'lsin. Ozgina Qani yine bir yandan yayib ko'rsatib beramiz sizlarga. Ko'rishingiz mumkin. Har xil turdagi gilamlarimiz bor. Roy Center bozor 97 do'konda. Mana. 3 metre, 4 metrdagi 3 metr, gilamimiz 4 metr. 1 million 200 ming so'm, 1 million 100 ming so'm sotilgan. Hozir aksiyada teng yarmi bilan 600 ming so'm baho berib 600 beramiz. ming so'm berib olib ketaveradilar. yana. Hava. Agar like, podpis bosib kelsalar, sizni kanalingizdan kelsalar 580 ming so'm ham berib beramiz. 580 ming so'mdan. Hava. Muratbekning kanalidan ko'rib kelib desangiz, ana 580 ming so'mdan beraman deb turibdilar. Keyin Qancha desa. ipak g'olla kerak desa, Ipaklaridan ham bor yana. ipaklaridan ham bor. Bu ham 3 4 mi? 3 va 4 razmerdagi ipak gilamimiz. Uni bahosini 900 ming so'm atib beramiz. 900 ming so'm. Hava. Ki yo'q, dalana do'shima qizil svetda bo'lsin desa, qizil svetda ham bor. Yana. Qizil svet, Bu 1 million 600 ming so'm sotilgan. Hozir skidkada 800 ming so'm pul berib beramiz. Nere yumshoqqina bu, qarang. Yumshoqqina odeyalding holi. Yana. 1 gram sintetikasi yo'q. Hozir endi bo'ladi bahoni aytib tursak, to'g'rimi? Hava. 1 million 600 sotilgan, 800 ming so'm baho berib beramiz. Bahoda qo'yib turibmiz hammasini. Ye, yo'q, ma. Sal ulug'roq razmerdagilar kerak desa, Yana. Buncha razmer bu, razmeri 3 metre, 5 metr. 3 metre 5 metrlik gilamimiz. Orqalari ko'jali, sachoqli. 1 gram kiloyi yo'q variantidan. Necha so'm qo'yamiz? 2 million sotilgan, hozir teng yarmına 1 million so'm pula berib beramiz. 8 1 millionga berib beramiz. High-tech usulda aka. Endi Yo'q. hozir 2-3 g'al oladigan bo'lsa, bir plan g'al oladigan bo'lsa, доставка qilib berasiz, to'g'rimi? Доставка, установка si ichida, lekin bir g'ali bo'lsa, o'zlari olib ketadi. Ha, bir g'al Mashinani bo'lsa, sindirib beramiz. Любой mashina sig'adi ku baribir. Ina, high-tech emas, gulli variantdagilar. Kerak desa, bunday variantda ham Yine bor. Bular ham arkasi кожа li varianti. Pola yapışıp turadi yine. Bular ham shu baho o'xshaydi. Hava. Buni ko'raylik qani. Ko'k цвет ekan bu. Bu ham orqali кожа si. Parlament цвет da. Parlament цвет da. O'yini dum ochadigan цвет bu. Parlament цвет bilan sariq цвет kombinatsiya bo'lgan ekan bu. Qaranglar. Ha. Yine. Bu ham shu bahosi bir 300 ga. Buni ham shu bahoda aytib 1 beraman. million qo'ydik bu shunda. 1 million hammasi. 1 milliondan qo'yib berdik. Avgilar men ham yangi ko'rsatjakmiz ularni. Ular ham yayin. Bir размер lari ulli. Ava 3,5 metre, 6 metr chiqadi o'xshaydi bu. 7 metre. 3,5 metre, 7 metrlik gilamimiz. Bu ham ipak o'xshaydi bang. Ha. Necha so'm qo'yamiz? Buni Zo'r bahosini ketkazib bering. Xalq foydalanib qolsin. 3,5 metre, 7 metr. Ava. 24,5 kvadrat. 150 ming so'mdan bo'lganda o'zini sotilish bahosi. 3 million 600 ming so'm bo'ladi-ku. Shuni Bo'lamiz. Bo'lamiz ikkiga. 1 million 830. 1 million 800 ming so'm 1 berib million olib 800 ketaversalar. Berasan, 30 ham Hava. kerakmidi? Kerakmidi? Xayr ko'rdi, qaytib beradilar. Uni sizlarga 1 million 800 berib beradilar. Yine Buni ham yayalgan. qizil. Bu ham shu baho o'xshaydi menimcha. Turkman печать. Bu turkman печать ina. Ha, bu 8 8 metrlik metrlik variant ekan bu. Qip qizil jo'q Bizning eng degilarimiz. uzuni 8 metr bo'ladi bu gilamdan. 9 metrliklardan ham topib beramiz. Yana. Заказ bilan ishlab beraveradilar yana. Buni Ichida gilam shunda. Buni ham teng yarmini beramiz. 3,5 metre, Tam ko'rib. 8 metr. 3,5 metr, 8 metr. Ko'paytiramiz 150 dan bo'lganda 4 million 200 ming so'm bo'ladi-ku. Murodbek, Yine. 2 million 100 ming so'm. Tagiz 2 million aytib bo'ladimi? Agar like bosib, kommentariya yozib, Bizning nomimizdan kelsa Murodbekni kanalidan ko'rib keldim desalar, 2 millionga beraman. Isa. Общий da yana 100 ming so'm qaytib beribdi. Qaytamiz. Qaranglar, 8 metrlik katta gilamimiz Agar 2 million bir plan olaman, ikki plan olaman, hamma yerimni do'shiyman desa, общий da yana qaytib, yonida Общий da. подарка lari bilan qo'shib Общий dan beramiz. Qaytib доставка qilib, подарка lar ham ichida bo'ladi. Bunga qaranglar, katta gilamni sizlar atigi 2 millionga berib turibdilar. Bular ham yang qani oshig'ondan go'kdan. Yana. Yine bu ham toza geldi. Toza kelgan gilamlarimizni 3,5 metre. Toza partiyalik gilamlar hammasi. 7 metr. Bu ham 7 metr ekan. Yana o'rtasi ochilmagan, hozir ko'rsatamiz. Bu ham shu necha so'mga Asl ketadi? bahosi 3 million 900 ming so'm bo'ladi ekan. Ikkiga bo'lamiz. 1 million 960 ku. Ana bu xostikini amattashimiz. Ana, 1 million 900 ming so'm. 1 million 900 ming so'm. Ha. Hisob. Keyin 60 ming bunda so'm yana qaytib turibdilar. Ipak gilamimiz bor. Ava. Ko'p odamlar moviy цвет xohlaydi. Обои na, Zo'r цвет. Потолок ini tushadi unda. Yondan borib ko'rsatalimi? Yonidan ko'rsatingmi? 2 yil tovlanami bu? Bu ona kelsang yoldiriydi, uzoqdan boshqacha ko'rinadi. Orasini ko'ringmi? Imoga yana. 2 yil ko'rinadi. Imoga темный ko'rinadi ekan, men yaqinroq kelib qarasang ochiq ko'rinadi ekan. He, buni o'zim opam beramiz yana. G'umzilanmaydi ekan bu. Ya o'zine kelib turaveradi. Ha, unda Yuvib siqib, bemalol mashina ichida buklab buklab bekitaverar ekan, bu. Hava. Buncha so'm o'qiyamiz? Buni bahosi 3,5 metre, 5,5 metr bu. 3,5 metr, 5,5 metr. Hava. Buni baku. O'zi bo'ladi bahosini aytaman. Так. Ha, ayt. 1 million 900 ming so'mga beraman buni. 1 million 900. Hava. Bo'ladi yerang. Bo'ladi uni takiz. 1 Keyin- million 900 ming so'mdan. Hozir shuni ham aytib o'taylik, ama kommentariy shuni ham hozir. Kommentariya shousini ham Videoni ko'p odam ko'rmasligi mumkin, shuning uchun hozir video o'rtasini aytib o'tsak. Kommentariya shousini g'oli qo'yib berjakmiz. Ava. Shunday berasiz buni. Shunday. Kommentariya like Kommentariya yozadi, Ava. Подписка bosadi. Ava. Kimni kommentariyasi ko'p like yig'lasa, Ana. shunga o'sha aksiyamiz oxiri bo'ladi-ku. Ava. Shunda aniqlashtirib qo'yib beramiz. Aksiyani qachon qo'yamiz shunda? Xudo xolasa 25 25 число gacha. Shunda 26 kuni aniqlaymiz. Havang. Yine kommentariya like'lar soni eng ko'p bo'lgan obunachimizga ishi 3 metr 2 metr gilamni shunday бесплатный подарка qilib berib beradilar. Qaranglar. Xolos emas, ajoyib turdagi Xolos gilam. Emas, qaranglar. Yine ko'rishlaringiz mumkin. Mutlaqo Orqasi- tekin berib berajaklar sizlarga. Bir Резинка so'm pul emas. bermaysizlar yine. Bir so'm pul bermay mutlaqo tekinga ishi gilamlarimizni olib ketishingizlar mumkin. Yine 3 metr 2 metrlik gilam. Kommentariya shouda aniqlaymiz. Like bosasizlar, yaqinlar yuborasiz, kanalimizga obuna bo'lasizlar. Kommentariyadagi like'lar soni eng ko'p bo'lgan obunachimizga beriladi. Xo'p, metrajdan ham ko'rsatamizmi? Metrajdan ham ko'rsatamiz bunda. Bir kichkina metrajlarimizni ham ko'rsatib beraylik. Ko'p odamlar проход liklarini oladilar, depo polni yollarini oladilar. Bularni ham qo'yib beramiz aksiyada. Ana, necha so'm qo'yam? Qarang, o'zi buni bahosi 160 ming so'm, 150 ming so'm sotilgan-ku. Bular teng yarmına 75 ming so'mdan qo'yib beramiz. 75. Ava. İş qilib- 80likinden tortib 2,5 metrgacha bor. Agar undan ulli desa gilamlar ham bor. Hozir shunda işte tutgan gilami 50% skidka ekan, nam biza. Avan. Faqat shu reklamadagi gilamlar emas, boshqa gilamlar. Hammasi. Ha. Masalan, Bunamina reklama etdik hozir, Turkmen byudjetni. Boma. Ava, aynan, agar qizil kerak desa, hammasi bundan ham bor. 50%. Metrajlar ham 50% skidkami? Hava. Ana. Hozir Bu gilamlarimiz ham yayib ko'rsak. 4 metrlik gilamlarimiz. Yayib ko'rsak. Bular endi yangi qimmatroq, yani premium gilamlar o'tga o'xshaydi bu. Avan. Турецкий. Турецкий gilam bo'ladi. Turkiyadan kelib turgan gilamlar. Qani ko'rsalar. Ajoyib. Buna qarang, yumshoqqinalikmi? Bu Nechadan qo'yamiz 4 endi? metre 7 metr. Ava. 4 metre 7 metr borman. bo'lganda 4 metre 7 metrlik gilamimiz. Endi yurib ko'raverasizlar yana. Ko'rpachada yurgan yumshoqqina. Ko'rib selab olaverasizlar. Gilamlarimiz ko'p do'konda. Shundan chalin to'g'ri keladi ekan. Qarang, bu 4 million, 4,5 million sotilgan 4 Ava. 7 metri. Buni hozir 2 million 800 ming so'm qo'yib beramiz. 2 million 800 ming so'm. Undan qaytadan yeri bormi? 2,5 da o'g'lab bo'lam. Yo'q. Bo'ladi yeri 2 million 800. Hava. Agarda masalan bir falon odam bo'lsalar to'g'rilab beradi. Hava qaytib beramiz общийdan. Ha, ha. Ondan netmasalar. Endi masalan bir gilam bo'lsa to'g'risi menimcha jo'r bo'lishi mumkin, lekin Ha. bir falon odam bo'lsa qaytib berasiz. Hisob. Ketdi keyingisi. Qarang, bunda siniy. Ava. Ish svetdan ko'p ketadi bang. Hava. Ko'p olib turibdilar ish Bu svetdan. svetdan to'xtab qoladi, gamin turadi. Yana kelib boshladi. Yana kelib boshladi. Qadoviy svet desak ham bo'ladi, Ha. buni. Qizil bor. Xalqimiz biladi bu svetni. Ko'p Ko'p olib, ko'p to'shayamiz. Ava. Yang ibonda etiketkalarni ham ko'rsatib bering sizga. Neni gilam ekan bu? Eron. Yozuvlari. Bu ne diyor? Turkiya g'olib bo'ladi. Ya işi qolin tortib. Olin, olin tutmang, tutmang, yursin Qalin ham ko'ring. Qalin Saçaklarını ham Saçakları ko'rsating. uzun ekan. Mashina tortadi. Orqalari kojali var yani. Чисто Eron gilamlar. Yana. Buni shundan che pulni aytdikmi buni? Qarang, bular bahosi 6 million so'm pul bo'ladi. Ava. Bular teng yarmlar 3 million so'm pulga 3 beramiz. million so'm. Ha. Necha bu razmeri? 4 metre 7 metr. 4 metre 7 metrlik gilamimizni sizlar 3 million zaman ishtirib berib beramiz. Keyin ko'pchilik imondan. so'rab turibdi. Hozir buni ham yayaversinlar. Faqatgina naqd pulmi? Avan, naqd pula arzon bahoda beramiz. Endi bari naqd pul bo'lsa, ishtirak bo'lsa, законный Mana bahoda shunda desa, yana shu Ava. aksiyada qo'ydik-ku. Shu bahodan ham qaytib beramiz ham biza. Ana. Endi ko'pchilik aytadi, masalan, bankirlashtirmay, kreditlashtirmay, shu bo'lib bersa bo'larmi ekan, bir oy, yarim oy duramlar ekan deydidan ko'pchilik so'raydi. Ham har video chiqaranda kommentariyada bordan shu gap. Shuning uchun shu ham bir to'xtalib masala deb Bu turibman. gilamimizni ham ko'ring, high-tech stilda bo'ladi. Bellarini yana ipak aralashgan bo'ladi, yana ko'ring. 2 yil do'nadi. Do'lanishına qarang. Ajoyib. Buni bahosi 4 metre 6 metre bu. 4 metr, 6 metr. Ha. Havo. Ko'paytiramiz 150 ming so'mdan bo'lganda 3 million 600 ming so'm bo'ladi 3 bu. million 600. Ko'p bo'lamiz. 1 1 million. million 800 ming so'm. Yine 1 million 800 ming so'm ishi gilamni olib ketaverasiz. bir zalani to'shiydi. Yani bir zalingizni gilam 1 million 800 ming so'm. Bu narxda hamma ham turmaydi, shuning uchun aksiya vaqtida ulgurib qolinglar. Keyin Yana. 3 metre 5 Buni metrlik yayilishdi, gilamimiz. og'ir oldi, ku, qalin o'xshaydi bu. Qalin po'chakdi. Buni to'shasa ko'rpacha kerakmidi og'a? Ama qarang, qalin. Oho. Bu bir yarim ton chiqadi o'xshaydi bu. Xo'jali bo'ladi. Ha. Kojasam yildiroq ekan bu. Турецкий. Turkiya Hermes gilam. degan olamiz. Ha, qarang, oyoq botadi ku, yurganda rasmiy. Avan. Yumshoqqina. Buni agar xohlasa bir dalanami, zalinami olsalar, bunda nelar ham bor yana. Ne olar? Metrajlar ham bor Hava. o'zida. Yine metrajdan. Finala bilmaydilar. Buni to'shasam yondan nima to'shiyman ekan deb. Metrajlar ham bor. Buni Endi razmerga to'g'ri solaveradi, tamam. avan. Necha berib bilamiz buni og'a? Buni qarang. Iloji bor berib biladim bu hozir beravering. Bo'ldi. Buni berib biladigan bahomiz Hava. qarang 145 ming so'mdan Ava. berib bilsak bo'ladi. Qarang. 3 metre, 145 5 ming so'm metre, kvadrat, ava. 2 million 175 ming so'm chiqadi-ku. 2 million 100 ming so'm beraversinlar bunga. 2 million Tekis. 100. Уже 145 dan ham tushib ketdi уже. 175 mingdan qaytib tursiz. Hava, 2 hava. million 100. Avan. Endi yangi yapshang, masalan, agarda shundan bir plan to'shasa 2 million berasiz. Avan. Ana. Yetdi bu. Belgisini ham ko'ring. Endi 100 so'm 50 so'm degan pulni qaytib berasiz. Avan, avan. Общийda. Bu 3 metr 6 metrlik gilamimiz Hava. Турецкий gilam bo'ladi. Aynen. 3 million 600 ming so'm bo'lgan. Hozir aksiyada 1 million 800 ming so'mga beramiz. 1 million 800 ming so'm shu durishini yana. Yana. Turkiyani gilami, orqalari kojali yana sachaqina qarang. Ko'p odam aytadi, "Ma dum oqam bo'lmasin" dedi. Ava. Dum ya. Do'yg'in свет ham bo'lmasin dedi-ku. O'rtacha. Shunday klientlarimiz uchun shularni didindagi gilamdan bu. Bundan qarasa oqsovroq ko'rinadi, oran tarafdan qarasangiz qizil. Ya tovus gulli deymi? Shunday-ku bu. Endi uyini yoki remontini qarab, remont ishlab ishlangan bo'lsa, shunga qarab, Agar oboyini uyini qarab, devorni qarab Remonti olaverasiz. qaytakroq, ochiqroq свет bo'lsa, bu bo'lsa, mini свет lar ham bor. 3 metre, 5 metre bo'ladigan bahasi 1 million 500 ming so'm aytib beramizmi? 1 million 500. Tamam. 1 million 500 ming so'mni ish qilib, kelsangizda qarab olaverasiz gilamlarni. Sizlarga qo'ldan kelgancha скидка qilib beradilar. Именно bizning nomimizdan kelasizlar. Videongizni ko'rdim desangizlar, zo'r qilib скидка qilib beradilar. Hozir shunda qarang. Bir plon to'shidan bo'lsa, bir yonida bir 5 million pul bilan kelsa, полный to'shasa bo'ladi o'xshaydi. Avan. Yaxshiroq gilam olibdi. Avan. 4 bilan 5 million bilan bir plon Gelse, to'shaydi. ben shuncha pulim bor. Ava. Qalin nechik gilamdan to'shab berib bilasan desa, biza ko'rsatamiz. Zalida masalan, zaldan qalinroqini olish mumkin. Ava. Agar dalaroqlarini yupqaroqidan, arzonroqlarini olish mumkin. To'shab berishlarni hammasini tavsiya etamiz. Tasho'llari bor-da masalan. Ava. Iloji boricha shu gap shu. Naqd pula скидка etib berasiz. Ava. Ana. Naqd pula arzon. Buni ham yakka ko'rsatmoqmisiz? Yaying. Ana. Ama Eron gilamimiz Eron qalin qo'chaq gilamlardan bo'ladi. Katta partiyada katta o'xshaydi. Ava, Ko'pincha Eron bilan Turkiya bo'lib ketdi hozir ishi videoda. Buni hamma размер lari bor. Ava. Ba'zi 3 metre, 5 metrlik размер i bo'ladi. 3 metre, 5 metr. Yani ichi ko'rsangiz. Zishlikini qarang. Yani shakar sapsa girmaydigan g'olibi. Ha, zishlikidan beter qalin ham ekan. Qalin. Bunaqa ko'tarib kelganda zo'rdan ko'tarib kelib turibdi. Уже buni ulli размер ini bir odam ko'tara olmaydi. Yo, ish ham qiyinlashib yotibdi. Endi bular endi o'rganib ketgan bular kunda ko'taraverib. Lekin oddiy odam ko'tarishi qiyin degan bu. Mana bahosini ham aytib o'tib ketaylik. Ayting. Mana bahasi 6 million, 5 million 800 ming so'm sotilgan. Hozir buni shuni bahosini 3 metre, 5 metrligini 2 million 700 ming so'm aytib beramiz. 2 million. Уже 50% dan ham tushib ketdi. Oho. Hozir endi 2,5 desam uyat olaydi. 2 million desangiz zo'r baho bu. Bu gilamni bir tutib ko'rishingiz kerak. Minib ustida yana minib ko'rsangiz o'zi oyoq sezadi, da bunga qarang. Ko'rpachada yurgan yumshoqqina. Keyin metrajlarimiz ham bor. Ava. 4 metrliklari bor. Turkman pechat deymi, high-tech deymi? Turkman pechatdan metraji bor ekan. Ha. Buni bo'ladigan bahosini 90 ming so'mdan aytib 90. beramiz. Ha. Bularnikini 75 ming so'mdan aytib beramiz. 75. 4 metrlik bo'ladi. Bular ipak. Aha. Bularnikini 100 ming so'm aytib beramiz. 100 dan mi ular ipaklar? Havang. Tepadagi ikkisi bir o'xshaydi. Havang. Keyin bon tarafda Qaysilar? 3,5 metrliklari bor. 3,5 metrliklardan 3,5 metrlik ko'rsatamiz. metrajlar endi. Ha. Yine bular ham 160 ming so'm, 180 ming so'm sotilgan. Ha. 110 ming so'm aytib beramiz. 110 ming so'm tepadagi. Ha. Past ekan. Keyin buniki high-tech sifatdagimizni bunikini 65 ming so'mdan aytib qo'yib beramiz. 60 dan to'g'ri keladimi? Ya o'zi bo'ladigan bahosimi shu 65? 65 bo'ladigan bahosi. Agar ko'proq oladigan bo'lsa, undan ham kelishib Yana beramiz. masalan полный to'shasa qaytasiz yaqin Ha. Keyin Pastdagi. Pestakini bir ushlab ko'ring aziz mana. Toza keldi. Qalin. Ha? Qo'chaqdi. Mana bak Chetib beramiz. Mana shu dapadasindagi bahodan beraman. Ikkisi bir. Shuni necha qo'ydik tepadagini? 110 ming so'm qo'ydik-ku. 110 ming. Buni ham 110 ming so'm aytib Mana qo'yib shu beraman. 110 dan qo'yamiz. Ha, bundan Lekin bir dona qahar shuning uchun qalin qo'yib ekan. berjakman. O'zi Ha, 150 ming shu so'm, 160 ming so'm eng oxirgi bahosi sotilgan. Hozir 110 ming so'mdan qo'yib beramiz. Yana 110 ming so'mdan. Ha, 4 metrlik deymi, 3,5 metrlik deymi, 3 metrlik deymi? Endi Размер dan yaqin muammo yo'q. standart размер lari shu metraj Ha. olaverasizlar. Qirqiladigan, netadigan Qirqib bo'lsa, taxlab beradilar. qirqib taxlab berish ichida. Keyin yana qolib ketgan narsalar bormi yana? Keyin metrajlarimiz bor. Metrajlarni Ondagilarni ko'ring. ko'rsatdik. Yana Turkman qaytadan. pechatlarimiz bor. Bulardan bor ko'rsatdik. Endi hozir ko'rsatamiz desak, bu yerda holi ko'p. Yana ko'rib tursiz-ku. Hammasini yoyib ko'rsatolmaymiz. Klientlarimiz kelsa, didlarini qarab, yoyib, ko'rsatib, tavsiyalarni beramiz. Klientlar bilan ko'p vaqtdan cho'zib tursak, to'g'risi yaxshi bo'lmaydi. Keyin yoki yana ham qayta tushuntirib o'tang. Ya aksiyani. Aksiyamiz Ava, подписаться bosadi, ava, komment yozadi. ava. Kimni kommenti ko'p laykinglasa, shunga shunday bir gilam 26 qo'shib beramiz. aniqlaymiz. Aksiyamiz 25-gacha. Aniqlaymiz, ava. Ana. Videomizda bir like'ni bosib yaqinlar yorib qo'yamiz. Ekran uzida nomerlari bo'ladi. Bemalol telefon qilib Keyin kelaverasizlar. доставка ni ham aytali. Доставка butun Xorazm bo'yicha aytib beramiz. Xorazm, Qoraqalpog'iston Qoraqalpoq, Beruniy, To'rtko'l, bon tarafda Mangit bo'lsa, Mangit ham aytib beramiz. Ha, endi iloji boricha Qoraqalpog'iston yaqin hududlarni. Ava. Bo'lmasa mashinada kelsa, mashinalarni sig'dirib, Ana. доставка pullarini ham qaytib kelishtirib beramiz. Ha. Bir like'larni bosamiz, yaqinlar yuboramiz. 25 avgustgacha ulgurib qolinglar.